Xalq ta'lim vazirligining 2021-yil 10-noyabrdagi 367-chi buyrug'iga asosan Taylo tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 15-chi sonli informatika ixtisoslashgan maktabida biz Taylo tumanidagi barcha o'qituvchilar mana shu C++ dasturi bo'yicha bilim ko'nikmalarimizni oshirib bormoqdamiz. Hozir mana shu darsda bizlar juda ham ko'p dasturlash shu C++ dasturi bo'yicha juda ham ko'p masalalarni ishladik va o'zimizni bilim ko'nikmalarimizni yanada oshirdik. Mana shu olingan bilimlarni maktabimga borib, o'zim hamkasblarim, informatika fani o'qituvchilar, yonimizdagi maktabdagi informatika fani o'qituvchilari va shu yerdagi bo'lgan o'quvchilarga mana shu bilimlarni o'rgatmoqchiman, nasib bo'lsa. Mana shu olingan bilimlarni kichkina bir to'garaklar ochib, maktablarda o'sha ko'p tarmoqli bolalarni mana shu bir joyga jamlab, shu bilimlarni o'rgatmoqchimiz. Kelajakda mana shu C++ dasturi bo'yicha malakali kadrlarni yetishib chiqishi o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bugungi kunda Xalq ta'lim vazirligi va SmartGo nodavlat tashkiloti bilan birgalikda viloyatimizdagi 1267 maktabni 1600dan ziyod informatika o'quvchilaridan 240 nafari C++ dasturlash tili bo'yicha malakasini oshirmoqdamiz. Bu bilan biz viloyatimizdagi 740 mingdan ziyod o'quvchilarimizning IT sohasiga bo'lgan qiziqishlarini orttirib, bugungi kunda davr talabi bo'lgan IT sohasidagi kasblarni rivojlantirish va u kasblarni egallash hamda bu bilan viloyatimiz iqtisodiyoti, nafaqat viloyatimiz, balki respublikamiz iqtisodiyotiga hissa qo'shmoqchi bo'lyapmiz. O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi tomonidan o'qituvchilarni dasturlash bo'yicha o'qitish kurslarida qatnashib kelyapmiz. Bu dasturlash tili C++ deyiladi. Bu dasturlash tilini o'rgatish uchun bizga SmartGo tashkiloti tomonidan o'qituvchi biriktirilgan va bizlarga o'sha yangi tillardan biri bo'lmuş C++ dasturlash tili o'rgatilmoqda. C++ dasturlash tili bilamizki bütün dünyada hazır olimpiadalarda ve o'quvchilarning kelajakda robototexnika texnologiyalarini rivojlantirishi uchun kerak bo'ladigan tillardan biri deb hisoblaymiz. Shuning uchun bizlar dars jarayonini bo'lib o'tayapti. Bugun birinchi test jarayonimiz. Test jarayonimizda biz shuncha kundan beri nimalarni o'rganganlarimiz haqida shuncha va qay darajada o'rganganlarimizni tekshirib ko'ryapmiz. Dasturlash tili bo'yicha tushunchamiz bor edi, lekin yanada oshdi. Endi kelajakda shuni o'quvchilarimizga o'rgatib, o'quvchilarimizni jahon olimpiadalariga olib chiqib va ularning dasturiy ta'minotlarini butun dunyoga yoyilishini xohlaymiz va shunga ishonamiz. SmartGo va Xalq ta'lim vazirligi tomonidan tashkil etilayotgan informatika fani o'qituvchilariga bo'layotgan darslarga trenerlik qilmoqdaman va bu darslar Samarqand shahar 9-idum maktabida olib borilmoqda. Bizlar paytlarimiz, yoshlik vaqtimiz o'qituvchilarimizni bunaqa o'rgatadigan trenerlar bo'lmasdi. Shu sababli o'zimiz ham maktabda dasturlash tillarini o'rgana olmaganmiz. Hozirgi paytdagi bu imkoniyat o'qituvchilarga yanada yaxshiroq o'rganish va o'zining o'quvchilarga dasturlash tillarini o'rgatish va kelajakda yetuk dasturchilarni tayyorlashga katta yordam beradi. O'zi Samarqand qadim-qadimdan ilm ma'rifat markazi bo'lib kelgan va shu sababdan shunday kurslar bu nomga yanada qaytarishiga men ishonib qolaman.